Er xotiniga nazar solsa, ya'ni qarab o'tirsa, Alloh erga ham, ayolga ham rahmat nazari bilan qaraydi. Er ayolini kaftini ushlasa, mehr bilan, muhabbat bilan, kaftini ushlab turgan paytda barmoqlarini orasidan gunohlar to'kiladi. Bu hadis musulmonlar uchun juda katta xushxabarda aslida. Kim o'zini gunohsizman deb ayta oladi? Hammamiz xato qilamiz, gunoh qilamiz va mana shu gunohlarimizni yuvilishligi, kechirilishligini hamma yo'l yo'riqni qilishimiz kerak. Nima uchun? Qiyomat bor, hisob-kitob qilinamiz, amallarimiz taroziga qo'yiladi va gunoh pallamiz og'ir bosib ketish kerak emas-da. Nima qilish kerak? Gunohlarni yuvadigan, ketkazadigan ishlarni qilish kerak. Mana shulardan bittasi Payg'ambar alayhisalom aytibdilar, er ayoliga nazar solib tursa, Alloh ikkalasiga ham rahmat nazari bilan qaraydi. Bir-birini qo'lini, kaftini ushlaydigan bo'lsa, gunohlari barmoqlarini orasidan to'kiladi. Bu katta xushxabar. Xo'p, nima uchun er-xotin bu narsani amalga oshirmasligi kerak? Eng birinchisi, masalan, gunohimiz kechirilishligi bo'lgan bo'lsa, bizga xushxabari. Undan tashqari bu yerda shunchaki er-xotinning orasida eng katta yaxshi ijobiy munosabatlar, muomala bo'ladi. Alhamdulillah, Alloh taolo bizlarni musulmon qilib qo'yganligi uchun o'ziga cheksiz hamd va sanolar bo'lsin.